Assalomu alaykum kanalimiz muhtaram obunachilari va bizni doimiy kuzatib boradigan aziz obunachilar. Mana bir necha hafta oldin o'zimiz mana Qur'on kitob do'kondan sovg'alarni tayyorlaganimiz video qilib chiqargandim. Mana yana ko'p sovg'alar tayyorladik. Qashqadaryo, Surxondaryo, har xil viloyatlarga jo'natyapmiz. Xudo xolasa maqsadim sizlarga ham bir qator ko'rsanglar, sizlar ham zakaz qilsanglar, birgalashib ularni ham jo'natib yuboramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor, chet eldan to'lov qilish imkoniyatlari bor mana. Sizlar zakaz qilasizlar, biz bu tomondan surpriz qilib uylarga yetkazib beramiz. Xo'p, mana birinchidagi naborimiz qizil rangda, eng qimmat 3 kg Qur'on kitoblari solingan, mana tilla rangli. Jannatim onam deb yozilgan. Bu yerda mana bitta qutini ichida ikkita, ya'ni ota-onangizga sovg'a qilishingiz mumkin. Tepasiga mana qaranglar, ajoyib juda ham. Hamma narsasi ikkita. Narxi jinni qimmatroq, lekin narxiga arziydigan narsalar bor. Tepasiga davlatim otam, jannatim onam deb. Buni zo'r qilib upakovka qilib o'ra beramiz. Agar andijonlik bo'lsanglar, o'zimiz olib borib, sizlar nomingizdan surpriz qilib topshirib, anaqa berishimiz ham mumkin, xudo xolasa. Ularda ham bir qator kelishaveramiz. Bu yerda mana Robbim siz jannati bilan siylasin degan yozuv bor. Keyin xo'p. Mana yana bunisi Kabatalod qutisiga, buni andijonlik Buloqboshi tumanidan opamiz zakaz qildi. Ya'ni birinchi etajda joy namozi bor. Buni joy namozdan almashtirib qo'yamiz elektronik joy namozga. Birinchi etaj joy namozi farzandiga ekan, ikkinchi etajdagi narsalar onasi uchun ekan mana. O'g'li uchun tasbih, xonasi uchun tasbih, doppi, onasi uchun xina, elektron tasbihlar solib qo'yganmiz. Mana bu ham qaysidir bitta viloyatga ketyapti hozir. Bular ichida mana arzon naborlar. Endi narxlar necha pul deydigan bo'lsanglar, narxlari bizda 250 ming so'mdan boshlab 1 million 300 minggacha tayyorladikmi? 1 million 300 minggacha tayyorladik. Bu mana shu Abdullo tayyorlaydigan narsami. Mana xolachilar mana shunaqa ko'k rangda qilib beramiz. Kabatalod qutisini mana shunaqa o'rab qo'yilibdi. Bu Andijon viloyati, Andijon shahariga ketar ekan. Mana bu Uyg'ur qishlog'iga tayyorladik bitta akamizga. Bu yerda mana Farg'onaniki bor. Qashqadaryo, Surxondaryolardiki ham mana qilganmiz. Mana bu yerda mana Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumaniga ketyapti ekan. Xo'p, bu yerda mana Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumaniga ketyapti ekan Ziyodullo degan akamizga. Shunaqa zakaz qilsanglar bo'ladi. Misol uchun boshqa kitob deysizlarmi? Misol mana elektronik tasbihlarimiz bor, farzandlaringizga sovg'a qilsanglar. Ayolinglar uchun mana yurak shaklidagi naborlarimiz bor. Shuna qilib qilib beramiz. Aytgan rangingizda misol oppoq desanglar oppoq naborimiz ham bor. Jigarang desanglar jigarang, qora desanglar qora, ko'k desanglar ko'k, yashil desanglar yashil qilib beramiz. Bu yerda mana pushtilar bor. Bir etajlilar bor. Telefon nomlarimizga aloqaga chiqishlar mumkin. Telefon nomlarni qoldiramiz. O'zimizni do'kon, mana bilasizlar, ismim Muhammad Sodiq. Ishonch tomonlama 100%. O'zimiz javob beramiz.